Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan har doimdek men do'stlar. Bugun biz sizlar bilan o'ynaymiz Minecraft. Ana. Do'stlar, как всегда bilasizlar, men o'zimni ishimga ketishim kerak. Jevinskiy fermamga picha kartoshka bilan nima edi? Bular kartoshka bilan sabzini oldik. Endi do'stlar, mana bularni olib chiqamiz. Videolarim yoqsa like qo'yinglar, iltimos. Хотя бы 10 ta like kerak do'stlar, boshlanishga. Do'stlar, boshlanishga 10 ta like yig'sak yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lardi. Do'stlar, men qishloqlarga chiqib ketsammikan bu yerdan. Do'stlar, mana ketdik. Endi buni solaman. Solaman do'stlar. Keyin qishloqqa chiqib kelaman o'zimga. Oyog'imga keyin. Bo'ldi, endi ketdim qishloqqa. Qalaysan, деревенский fermer житель? Yaxshi, o'zingchi? Ha, o'zim ham yaxshi. Житель? Ha, nima? Oq житель oqda ko'rmadingmi? Житель oq kiyimdagini? Yo'q, ko'rmaganim. Oxirgi marta o'zi uyidan chiqib ketayotganda qayerdadir. Ha, bo'pti. Man aytmoqchisanki, menga tushib qolibdi. Man житель. Ketdim man, qani житель. Mana. Qalaysan, житель? Житель? Yaxshi, o'zingchi? Yaxshi, nima qilyapsan? Просто ko'ryapman-da shularni. Bir bola eksperiment o'tkazmoqchi edimda shunga. O'sibdi, o'smabdimi? Manimcha hali o'smagan. O'sgan bo'lishi ham mumkin, hozir qidirib beraman. Ha, bo'pti, bungacha topib ketganimda betlarda yo'q ekanda. Mayli, bo'pti. Bittayam yo'q. Hozir do'stlar hozir. Qani endi do'stlar u? Bittayam o'sgan bittasi. Mana topdim. Uchtami? Uchdan to'rtdan. Ma, житель. So'raganday. Rahmat. Yaxshi. Do'stlar, ana житель ga ham berdik. Endi nima qilsa ekan? Man do'stlar aytmoqchi, o'zimni shu uyimni qilsam, qaytadir qilsam. Do'stlar, uyimni qaytadir qilishim kerak. Shu qayta qilishim kerakmikan? Bitta изумруд olish uchun. Telefon olish uchun. Bo'pti, telefon olish uchun chiqib kelaman shaharga. Oltin ham olaydi. Do'stlar, keyin do'stlar hozir taksi chaqiramanda, keyin ketaman. Taksi. Do'stlar, ungacha xayrlashib turaman sizlar bilan. Keyin shahardan kelganimdan keyin o'zim aytaman. Bo'pti, xayr taksi. Xayr. Do'stlarni shahardan qaytib kelibman. O'zimga bitta yangi telefon oldim. O'zi bir yil oldin bittaga topshirib qo'yuvdim. Bitta bilet olib qo'yuvdim. O'shanga keyin telefonda keyin meni chaqirishdi. Keyin ketayotganimda sizmidingiz dedi Varlis. Keyin Varlis desa, ha dedim, keyin siz yutdingiz. Bir yil oldin siz topshirgan eslaysiz. Xayr dedim, keyin tekinga oldim do'stlar. Qanday zo'r telefon, a? Endi do'stlar, qo'yib qo'yamiz. Do'stlar, endi narsalarimizni qo'yamiz. Do'stlar. Mana do'stlar. Житель larga ko'rsatamiz. Ketdik telefon. Житель lar ham shunaqa telefon bor. Ko'p qanday ishlatishni biladi. Житель, Ha, nima? Mana bu telefoning bor. Senda ham o'sha qanday ishlay bilasan? Ha, bilaman. Ayt. Mana bunday qilasan, bunday qilasan. Ha, rahmat, bo'ldi. Житель. Ham do'stlar, hammaga xayr. Videomiz tugadi. Keyingi video uchun shu videoga 5 ta like kirsalar, keyingi qismda chiqaraman do'stlar. Hammaga xayr do'stlar. Salomat bo'linglar.